Telegram'da gruplarga o'zi Telegram programmasini Linux'ga qanday qilib ustanovka qilsa bo'ladi degan savol kelyapti. O'shanga bir video qilaydigandim. Men hozir Linux mintaman. Mani nimam Ubuntu'ga yaqinroq. Shuning uchun Ubuntu bilan boshqa bir xil bo'lishligi mumkin. Lekin Arch'da qanday bo'ladi, boshqa Linux'larda qanday bo'ladi, distributorlarda bilmayman. Lekin Ubuntu bilan Linux Mint'ga bir xil ustanovkasi, shuni hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi qiladigan ishimiz browserda ochib Linux Telegram saytiga kiramiz. Va pastda mana bu bo'lim bor. Telegram for PC or Linux shunga o'xshagan narsa. Bu yerda macOS'niki, ya'ni Apple'larga, bu yerda Windows bilan Linux uchun. Ustiga bosamiz. Avtomatikki agar Linux bo'lsa, sizlarda сразу bu chiqadi. Agar Windows bo'lsa, avtomatikki Windows so'zi bilan chiqadi. 64 bitli va yana ikkita Viber bor, alternativ bor. Snap orqali, Flatpak orqali ustanovka qilsak bo'ladi. Biz Get Telegram'ni tanlaymiz. Save 40 MB. Agar bag'dagi o'zini marketidan ustanovka qiladigan bo'lsangiz, GDT 600-700 MB bo'lishligi mumkin. Shuning uchun o'zini saytidan ustanovka qilib qo'ygan yaxshi. Skachat bo'lgan papkaga bosamiz va o'sha papkaga o'tamiz. Shetda o'zida extract here, ya'ni bu zip unzip qilishimiz kerak. Ya'ni raspakovka nima qilishimiz kerak? Ya'ni ochishimiz kerak. Bu yerda o'zida raspakovka bo'ladi hozir. Buni o'chirib tashlaymiz, bizga kerak yo'q va ichiga kiramiz. Telegram bor, updater bor. Bitta narsaga e'tibor beringlar, Telegramning ustiga bosilmaydi. Telegramning ustiga agar bossalaring har doim oqtarishga to'g'ri keladi. Ya'ni har bir marta kirganda login parol bilan kirishga to'g'ri keladi. Updaterni ustiga bosamiz. Telegramimiz tayyor. Endi pustkadan ham topasak bo'laveradi. Shu pustga ham chiqdi. Shetda o'zidan bir marta kirasizlar, bo'ldi. Shu bilan bir marta yetadi. Shunday ustanovka bo'ldi hozir. Agar foydali bo'lgan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.